Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmak ne bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazan ayı keçelerini bedar otkazmakını bizlerge sünnet kılgan Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ga salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Allah Teala'ya bir adet hamdü senalar bulsun ki büyük Ramazan keçelerinden biri de sizlerine muhteşem cami mescidlerinizde ilmi, marifi, sohbet, utkazış imkanını siz bilen bizge ata kıldı. Allah bu sohbetini hayırlı, berekatli kılıp hammamız için menfaatli buluşunu nasip etsin. Utkan sohbetimizde Müslüman ümmeti okus yazışını bilmeydigan ümmetten Kur'an hidayeti, şeriat talimatı esasıda bütün başlık madrasaya katneydigan halk digan unvanını aganını aytib o'tgan edik. Ta'lim muassasaları qanday rivojlangani, unda ilim berish uslublari qanday yo'lga qo'yilgani, hamma tarafdan bütün musulmon ummati, katta kichik, erkak ayol, yosh qari ilm talab qilishni o'zi uchun farz amal deb bilib, bunga amal qilganligini aytib o'tgan edik. Ta'lim muassasalari rivojlanib borib, Darul Funun universitet darajasiga yetgani, bundan 20 yillarcha oldin Birlashgan Millatlar Tashkilotini muassasalari bilan birgalikda İslam olamidagi 3 ta universitetni 1000 yillik to'yi qilinganini aytib o'tgan edik. Musulmonlardan olamni boshqa tarafi o'zini universitetini 1000 yillik to'yini qilmoqchi bo'lsa, yana 800 yil kutishi kerakligini ham aytib o'tgan edik. Ana shunday ilm, ma'rifat, taraqqiyot musulmon olamida gullab yashnab turgan paytda olamni boshqa qismida holat qanday ekanini o'sha boshqa olamni vakillari musulmon emas tarixchilar, olimlardan biri Zikret Hunke o'zining Allohning quyoshi Yevropani yoritar degan kitobida quyidagicha ta'riflaydi. 9-chi, 10-chi, 11-chi, 12-chi milodiy asrlarda Yevropani 95% odami o'qish yozishni mutlaqo bilmas edi. Bilganlar juda oz sonlik edi. Hatto ko'p podshohlar, vazirlar, saroyini ayonlari ham o'qish yozishni bilmas edi. Mashhur qirol Sharn yoshi katta bo'lib qolganda bir oz yozish o'qishni o'rgangani hammaga ma'lum. Cherkovdagi rohiblar, bu yerdagi ibodatga berilganlar qalam ushashni umrlarida tajriba qilib ko'rmagan edi. Qalam ushash qanday bo'lishini bilmasdi deydi. O'zlarini odami. O'zlarini odami shunday deydi. Ana o'sha musulmon olamidan boshqa olam qalam ushashni qanday bo'lishini bilmay turgan bir paytda Allohni va nun val qalami va ma yasturun oyati bilan qalam bilan qasam. Qalamlarda yozilgan satrlar bilan qasam ummati bo'lgan musulmon ummati qalamni o'ynatib dunyoni ilmga ko'mib tashladi. Musulmon qalamkashlar
dünya hali yüzünü körmegen ilmi eserlerini bitirip dünyaya toldurup taşadı. Hammaga malum ki ilim barcayda kitap boladı. Kitap barcayda ilim rivojlanadi, xalq rivojlanadi. Müslüman ümmeti kitap yazış, kitap tarqatış, kitap okuş boyunca dünyanın lal kaldıradigan mucizakar işlerini kıldı. Kitabını ne fakat okuş yazış, belki insani medeniyette en kımmetbaha cevher derecesini kurtarış imkanına ege buldu. Müslüman alamında yazılgan, bezelgen, mukavası güzel kılıngan kitaplarını en kımmetbaha savga sıfatı da padişahlar, ülken erbaplar birbirlerine savga kılıdığan buluştu. Malmaz, dünyamaz, takınçamaz, tıllamaz, belki en kadirli savga tartık kitap buldu. Müslüman alamı şunu yolga koydu. Kitap ilim manbası bo'lganligi uchun kitobga xizmat qilish har bir mu'minni, har bir musulmonni faxrlanadigan ishiga aylandi. Bag'dodning xalifasi Ma'mun o'z ayonlarini chaqirib maslahat qildi. Maslahatdan bosh mavzu xalqimizga bir tortiq qilaylik. Xalqqa manfaat beradigan foyda beradigan, xalqni xursand qilib, bizni haqqimizga duo qiladigan bir kattaroq ish qilaylik. Ayonlar menga maslahat beringlar dedi. O'sha majlisga nechta odam, qaysi kasbda, vazirmi, boshqami, kim yig'ilgan bo'lsa, hammasi bir ovozdan undoq bo'lsa, olampanoh xalqqa bir kutubxona hadya qiling deydi. Ana shunda Bag'doddagi markaziy kutubxonani qurib, o'sha yerga kitoblar to'ldirildi va uni Dorul Hikma, Hikmat uyi deb atardi. Keyinchalik mana shu kutubxona Dorul Hikma dunyo tarixida birinchi marta Fanlar Akademiyasiga aylandi. Faqat o'sha Bag'dodda Xalifani huzuridagi shahardagina kutubxona bormas edi, balki boshqa taraflarda ham bor edi. Bag'dodni o'zida o'sha katta kutubxonadan tashqari yana 100 ta kutubxona bor edi. 100 ta. Biz og'zimdan lop etib chiqib ketardi kutubxona deb. Lekin kutubxona qanday bo'lishini bir bilaylik. U vaqtda chopxonalar bo'lmagan. Har bir kitob qo'l bilan yozilgan, harflab, siyoh bilan. Bitta kitobni yozishga xattotlar oylab o'tirishgan. Shunaqa bo'lsa ham, Bag'dodda 100 ta kutubxona bor ekan. 100 ta kutubxona bor ekan. O'sha vaqtda Najaf shahri musulmon olamining kichik shaharlaridan biri bo'lgan. O'sha kichik shaharni ham kutubxonasi bor ekan. Haligi kutubxonada biz aytgan qo'l bilan yozilgan kitoblardan atigi 40 mingtagina bor ekan. Bu kichik kutubxonaning gapi. Kichkina kutubxonaning gapi. 40 ming nusxa kitobi bor ekan. Yana boshqa shaharlarni oladigan bo'lsak, Tusda kutubxonani qilib qo'yib, kitoblarni ro'yxat qilishgan ekan. Kitoblarni ro'yxati tuzilgan qog'ozlarni jildlab, bolishtak 10 jild bo'lgan ekan ro'yxatni o'zi. Ana musulmon olamini kitobga bo'lgan e'tibori, ilmga bo'lgan e'tiborini bir ko'rinishi. Bu kitob ishiga faqat podshohlar, katta odamlar, olimlargina urinmasdan oddiy xalq ham uringan. Har kim, demak, o'zining qo'lidan kelganicha bu borada
özünü işlerini kıyan. Çavandaz, asker adam. Askerler adam adette özü kitap okuşka vakti bulmaydı. Lekin şulardan Usama ibn Munqiz degen meşhur adam özünü istediklerdi aytadılar. Salpçiler, lanatlar, hamma yoğun talan taraj kılıçtı. Yurtumuzunu vayran kılıçtı. Balalarım, ahli ayalım, yakınlarım sağ kalganıga şükür. Malımın hammasını talaşıp gitti, onu hiç gereği yok, bir pul. Lakin menge can açıcı olup, en kıyın bir haletke sakanlarsa, kitaplarımını payhan kıyarları buldu. Mani kitaplarım kopması da. Lekin cüda hem yakşı çıraylık asıl kitaplarını yıkanıdım. Tor mintagine yedi deydi. Bir çavandaz askerinin tor mintagine kitabı var eken. Haligi tor mintag kitabını payhan kıyarlar ya Avrupalıydı. Salipçiler. Ular vahşi. Kitap nümaligini bilmeydi. Yazış nümaligini bilmeydi. Kalam körme gel. Şunun için bu nümadır payhan kıgen. İlim manbasını yok kıgen. Küydürgen ne maksa kıgen. Ana bana şunaki halatlar demek bu gel. Amirler hem başka ayollar hem özünü boyligi sıfatı da kitabını görerdi. Buhoroning amiri kasal bo'lib qolib, tuzalishi qiyinlashganda bir yosh tabib yigit chiqibdi. Shunga ham ko'rsataylik deb olib kelganda Ibn Sino kelgan. 18 yoshli yigit. Alloh manfaat berib, amir tuzalib, istaganingni ista deganda kutubxonangizni beraman bir o'qing degan. Ya'ni uni arki to'la kutubxona ekan. Kecha ham aytdik, yosh Ibn Sino kirib u yerdan maza qilib kitoblarni o'qidi. Keyin esdaliklarida yozadiki, men Buxoroning amirining kutubxonasida hali odamlar nomini eshitmagan kitoblarni ko'rib o'qidim, deydi. Nafaqat shaharlar, saroylar, amirlar yoki boshqalar, balki muassasalarni ham o'zining kutubxonalari bor edi. Shifoxonalarni, madrasalarni, yana boshqa ilmiy muassasalarni ham alohida o'zining kutubxonasi bo'lar edi. Nasiriddin Tusi degan mashhur falakiyot ilmini olimi bor. Musulmonlarimizning eng katta olimlaridan bizi Ulug'bekka o'xshagan. Shu kishini Tus shahrida rasadxonasi bo'lgan. Rasadxonani kutubxonasida 40 ming nusxa kitob bor ekan. Ilmiy muassasa yulduzlarni o'rganishadi. Lekin kutubxonasi bor, 40 mingta kitob hammasi qo'l yozma. Ya'ni 40 ming kitobni har biriga xattotlar bir oylab, ikki oylab, uch oylab o'tirgan. Ana mana shuni qilib yuzaga chiqarib, rasadxonaga kutubxona qilib qo'yibdi. Buxoroning amirlaridan biri kerak bo'lib qolib, bir tabibni huzuriga chorlabdi, odam yuboribdi. Borib palonchi tabibni olib kel, chaqirib kel. Chopar borib, shunaqa amir hazratlari sizi so'rayapti, kerak bo'lib qopsiz degan ekan, ming marta uzr. U amir janoblariga borib, meni uzrimni ayting. Men ko'chayotgan edim, kitoblarimni 400 ta tuyaga yuklab qo'ygan edim, borolmayman deb. Tabib odam, tabib odam, mulla emas, o'qituvchi emas, kitob yozuvchi emas, tabib odamni
uyunu koçayotganidagi yukini ichida 400 tuyaga yuk bo'ladigan kitobi bor ekan. Bu roman emas. Odamlar o'zicha o'tirib to'qib olmagan. Bu hujjatlik, dalillik, yozuqlik turgan narsalar. Ana musulmon olami kitobni qay darajaga yetkazgan. Olamni kitobga to'g'rizib olgan. Hozir dunyoning qayeriga borib, muzeyga, o'sha kitob saqlanadigan joyga qadimgi qo'l yozmalarni kirsangiz, hammasi musulmonlarniki. Hammasi musulmonlarning qo'l yozmalari. Hali o'qib bo'lishgani yo'q. Mana biz o'zimizda Beruniy nomidagi qo'l yozmalar instituti ma'hadi bor. Ro'yxatini qilishi bo'lgani yo'q hali. Qilishyapti yana. Juda qattiq urinishyapti, bo'lyapti, jild-jild bo'lib ketyapti. Kitobning nomi, muallifi yozilgani juda yaxshi ilmiy nimalar. Lekin hali ichidagi narsani o'rganishga ancha ketadi. Hammasi qo'l yozma. Ana mana shu haqiqatlar bizni doim esimizda turishi kerak. Ana shuni demak qadriga yetishimiz kerak. Ayniqsa katta yoshdagilar yaxshi bilsa kerak. Dini kitoblarimizga qatag'on bo'lganini hamma yaxshi biladi. Alhamdulillah hozir dini kitoblarimiz tarqayapti. Buni ko'pimiz qadriga yetmaymiz. Bu ham bitta kitobda deyapmiz. Lekin o'shki vaqtni ko'rganlardan bir vodiyga borganimda gaplashib turib, katta oqsoqol odam Alloh rahmat qilsin o'tib ketdi. Butun xalqqa baqirib gapirdi. Ey xalq, tushuninglar, mana u chiqayotgan kitoblardan olib o'qinglar. Biz o'zimiz bir vaqtida bitta otga bitta kitobni almashtirganmiz. Ot katta narsa endi u vaqtida. Topolmaganmiz, yo'q edi. Alloh bizga berdi, buni shukronasini qilinglar deb bir katta marosimda baqirdi. Haqiqatan mana shuni biz shukronasini ham qilishimiz kerak, yana ko'proq qilishimiz kerak. Ilgari kuni internetda juda dabdaba bilan xabar chiqdi. Nima xabar? Qo'shni jumhuriyatlardan birida Qur'oni Karimni 30-chi porasini tafsiri chiqibdi. Uni Eronning elchixonasi amalga oshiribdi. Ko'ryapsizlarmi? Bugun ilgari kungi xabar. Endi mustaqil bo'lganidan 22 yil o'tib Qur'onning 30-chi porasi Eronning elchixonasi tomonidan chiqarildi. Alhamdulillah bizniki shu bularni yaxshi bilishimiz kerak. Ana o'sha ilm, ma'rifat, kitob ishlari musulmon ummatini ilmni barcha sohalariga asos solish yoki asos solganlarini haqiqiy rivojlantirishga samara bo'ldi. Ilmni qaysi bir sohasini qaraydigan bo'lsak, o'sha yerda, o'sha vaqtlarda musulmonlar peshqadam bo'ldi. Misol uchun kimyo ilmini olib ko'raylik. Kimyo ilmi musulmonlar kelib shu ilmga asos solmaguncha dunyoda bo'lmagan. Ba'zi bir o'sha ilmga o'xshash narsalarni qilsa, afsungarlik uchun qilingan. Odamlarni aldash, fokus ko'rsatishga o'xshagan. Haligi qorishmalarni bir-biriga aylantirib ko'rsatilgan. Lekin musulmonlar buni haqiqiy tajribaga bo'ysunadigan, elga, yurtga, hayotga manfaat beradigan ilmga aylantirishdi. Buyuk bobolarimizdan Ahmad ibn Muhammad Xorazmiy rahmatullohi alayh o'zining Mafatihul Ulum degan katta kitobida mana shu kimyo ilmini ta'rifini, bu ilm qanday ekanligini demak yozib ketgan. U 300-chi hijriy sanada vafot qilgan odam. Ana undan keyin bu ilm musulmonlarning qo'lida rivoj topdi. Jabr ibn Hayyon rahmatullohi alayh bu ilmga asos soldi. Yevropaliklar 1925-yillarda
tan olib, haqiqatan ximiya ilmini, kimyo ilmini musulmonlar demak tashkir qilgan ekan, Jobir ibn Hayyon buni asoschisi bo'lgan ekan deb rasman tan olib yozishdi. Mana undan keyingi kelgan ulamolarimiz Abu Bakr Roziy rahmatullohi alayhi boshqalar kimyoviy tajribalar qilib, moddalarni bir-birlariga aralashtirib, yangi moddalar shakllantirish, o'sha kimyoviy uslubni qo'llab, dorilar tayyorlashni yo'lga qo'yishdi. Olam hali uxlayotdi, bunaqa narsadan xabari yo'q. Ana undan keyin yana ilm rivojlanib, musulmonlar qo'lida kelib-kelib, hop, Aydemir rahmatullohi alayh o'sha kimyoviy tajribalarni keng demak tarzda oborib atom va raketalarga uchirishga quvvat beradigan narsalarni dunyoda birinchi bo'lib shu odam demak kashf qildi. Keyinchalik shu ish odamni ishini davom ettirganlar haligi narsaga erishdi. Mana shular hammasi islom olamida bo'ldi, Qur'onni ta'sirida bo'ldi. Shariatning ta'sirida Rasulullohning sunnatlarining ta'sir ostida bo'ldi. O'sha Ahmad ibn Muhammad Xorazmiy ham, Jobir ibn Hayyon ham, Abu Bakr Roziy ham, Aydemir ham hammalari muxlis musulmon insonlar. Kecha aytdik, Ibn Sinolar 10 yoshida Qur'onni yodlab bo'lgan odamlar. Bugun ularni bizga islomdan begona odam qilib ko'rsatishlari o'tmaydi bunaqa narsalar. Musulmon odamlar islomni ta'sirida, islomni turtkisi bilan demak dunyoni ilmga cho'mganlar. Ana mana shu narsalarni biz juda yaxshi tushunib yetishimiz kerak, xususan yoshlarimiz. Shuning uchun muxlis musulmon o'laroq ilmni turli sohalarini puxta egallash, yaxshilab o'rganish, unda peshqadam bo'lish, xalqqa, elga, yurtga xizmat qilish, vatanni, elni, yurtni taraqqiy etgan xalqlarni oldingi safiga olib chiqish uchun harakat qilish bizning diniy burchimizdir. Iymonimizning ajralmas qismidir. Shariatimizning buyrug'i, Qur'onning ta'limoti Rasulü Ekrem aleyhissalatü vesselamın sünnetlerinin körsetmesi şu ekerliğini biz için bir yetişimiz gerek. Bu elbette bir gün, bir yıl, bir ayda bulmaydı. Asla sekin buladı. Lekin halk düşünüş gerek. Yaşlar düşünüş gerek. Burgan bulmadan derselerde umurlarını zayi kımay ilimge urunuşları gerek. Urunganda hem astaydın, puhta. Ben hem o şey İbn Sina bulamam, Farabi bulamam, Palancı bo'laman, pistonchi bo'laman, ular bobom bo'lgan, men nabirasiman degan ixlos bilan urinishlari kerak. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ushbu haqiqatlarni to'g'ri tushunib yetishimizga, dinimizni go'zal ta'limotlariga amal qilib, elimiz, yurtimiz, vatanimizda ilm, ma'rifat taraqqiy topishiga, avvalgidan ham yaxshi bir holatda hamma xalqlarga demak faxr bilan ilm xizmatini qilishga yoshlarimiz xalqimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin. Alloh